Zamonaviy tibbiyotda transplantologiya amaliyotini joriy etish inson salomatligi uchun jiddiy oqibatlarga olib keluvchi kasalliklarni davolashda yangi imkoniyatlar ochadi. Dunyo bo'ylab har yili 136 mingdan ortiq bemorda ana shunday amaliyot o'tkaziladi. O'tgan yildan boshlab akademik Vohidov nomidagi Respublika ilmiy amaliy jarrohlik markazida ham yaqin qarindoshlar o'rtasida inson a'zolarini, xususan jigar ko'chirib o'tkazish amaliyoti bo'yicha operatsiyalar muvaffaqiyatli bajarib kelinmoqda. Eng yaqin insonimiz haqida gapirganimizda uni jigarim deyishimiz bejiz emas. Jigar inson organizmi faoliyatidagi eng muhim a'zo. Toshkentlik Ravshan Yo'ldoshovga o'z ukasi jigarning bir bo'lagini berdi. Mutaxassislarning aytishicha, uzoq yillardan buyon jigar sirrozi xastaligidan aziyat chekib kelayotgan 36 yoshli yigit hayotini saqlab qolishning yagona yo'li transplantatsiya amaliyotini o'tkazishdir. Jigar transplantatsiyasi bo'yicha ilk jarrohlik operatsiyasi respublikamizda 2018-yilning fevral oyida o'tkazilgan edi. Bu esa 6-chi xuddi shunday operatsiya bo'lib, ta'kidlash joizki, respublikamiz shifokorlari mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari orasida 6-chilardan bo'lib, bu murakkab jarrohlik operatsiyasiga qo'l urishdi. Namanganlik Baxtiyor Hamzayev ham o'z jigarining fidoyiligi tufayli yana hayotga umid bilan boqmoqda. O'tgan kuni markazda muvaffaqiyatli o'tgan transplantatsiya jarayonida hindistonlik shifokorlar ham ishtirok etishdi. Bemor va unga donorlik qilgan singlisining sog'ligi tiklana boshlagan. Chet davlatga ham bormoqchi bo'lgandik birinchi Hindistonga, lekin mablag'imiz yetarli bo'lmaganligi uchun shu yerda bo'layotganini eshitdik. Mana kechagina operatsiya qilishdi. Hammaligiga minnatdorchilik bildiraman. Ahvolimiz yaxshi, Xudoga shukr. Muvaffaqiyatli o'tdi operatsiya. Bunday yuqori texnologik operatsiyalar Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya, Germaniya, Norvegiya, Shvetsariya va Hindiston kabi tibbiyoti rivojlangan davlatlardagina bajarilar edi xolos. Bugun yurtimiz tibbiyot sohasida ushbu mamlakatlar qatoridan joy oldi. Markazimizga mana jigar transplantatsiyasi amaliyotining tatbiq etilishi bilan yuqori texnologik jihozlarni, asboblar, apparaturalarni keltirilishi, uni faqat o'zbek mutaxassislari tomonidan to'laqonli foydalanilayotganligi, bu amaliyotlarni bajarilishiga O'zbekiston mutaxassislarini ishtirok etib boshlayotganligi, bu bizni o'ta quvontiradigan holatdir. Bemorlarni hozirgi kunga qadar asosiy qismi xorijiy davlatlarga chiqib, juda katta mablag' evaziga jigar transplantatsiyasi amaliyoti bajarib kelinayotgan edi. Transplantologiya zamonaviy tibbiyotning istiqbolli yo'nalishlaridan biridir. Ushbu jarrohlik amaliyotlari mamlakatimiz sog'liqni saqlash sohasidagi muhim o'zgarishlar bilan belgilanadi. Tizimda bu kabi yangi amaliyotlarning muvaffaqiyatli kechishi aholi uchun avvalo iqtisodiy yengillik demakdir. Eng muhimi, tibbiyotimizda inson a'zolari transplantatsiyasi bilan bog'liq operatsiyalar yo'lga qo'yilgani o'nlab bemorlarga yangi hayot baxsh etmoqda.